Assalomu alaykum, Sports Uz saytining YouTube sahifasi kuzatuvchilari. Aynan Parij 2024 Olimpiadasiga yo'llanma olgan bokschi qizlarimiz bilan intervyudamiz. Demak, dastlab intervyuning ilk mehmoni Navbahor Hamidova, Parij 2024 Olimpiadasi yo'llanmasi sohibasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navbahor opa, yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Yaxshi. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Ayni paytda bilamiz, mashg'ulotlardasizlar. Mashg'ulot jarayonlari qanaqa ketyapti? Qiyin bo'lmayaptimi? Hozir biz o'quv mashg'ulotlaridamiz. Trenovka jarayonlari juda ham yaxshi, planlar juda ham to'g'ri tuzilgan. Holatimizga qarab boshlanishi yaxshi. Keyinchalik davom ettirib, keyingi etap biz borlar tayyorgarlik ko'rib, keyin Parijga yo'l olamiz. Bundan oldin juda ham katta intervyu bermagan ekansiz. Qisqa ekan, ko'rib chiqdim va bu birinchi katta intervyuingiz bo'lgani uchun dastlab boksga kirib kelishingiz sababi qanaqa bo'lgan, kim orqali va kim qiziqtirgan ushbu sport turiga, shu bilan boshlasak. Oilamizda dadam, onam sportchi bo'lgan. Sportchilar oilasi desak ham bo'laveradi. Yoshligimdan sportga qiziqib. Ular qanaqa sport turi bilan shug'ullangan? Dadam kurashchi bo'lganlar. Onam basketbolist bo'lganlar. Yoshligidan ular ham sportga qiziqishib, keyin o'zim juda ham qiziqardim sportga yoshligimdan. Ular qiziqishimni inobatga olib, boks sport turiga berishgan. Dastlab boks turi emas, boshqa sportlar bilan shug'ullanganman. Keyinchalik kollejda o'qishim bilan boks bilan shug'ullanish boshlaganman. Demak, boksdan oldin qaysi aynan qaysi sport turlari bilan qiziqaman dedingiz-ku? Rukopashnya bilan. Shu jangovar sport turlari bilan shug'ullanganman. Demak, kurashish dadangizdan, bo'y jihatdan onangizdan olgan ekansiz. Shunday ekanlardan ham. Demak, yana boksdan tashqari kuzatib o'zingiz qiziqib ko'rish uchun qiziqadigan sport turlaringiz bormi? Taekwondo. Ko'rib zavqlanadigan. Taekwondo sport turini yaxshi ko'raman. Keyin figurin katanyani yaxshi ko'raman. Keyin katta tennis ham juda yoqadi. Bularda o'zingiz hech sinab ko'rish xohlaganmisiz? O'ylab ko'rganmisiz? Xohlayman. Lekin bo'lmagan. Boks ketgan. Bo'lmagan hali vaqtimiz yo'q. Olimpiadadan keyin. Boksdan, mashg'ulotlardan, bo'sh paytlari nima bilan shug'ullanasiz? Bo'sh paytlari ko'proq prokurorka qilishni yaxshi ko'raman. Aylanish, madaniy xorida qolishni yaxshi ko'raman. Konsertlarga. Kimning konsertiga ko'proq chiqasiz? Qo'shiqchilarni. Masalan? Rus qo'shiqchilarini. Konsertga keyin opera ham yoqadi. Keyin jazz ham ko'p eshittiraman. Operani muxlislar hozir ham kamayib ketgan, lekin bokslarimiz orasida topilar ekan mana. Mana san'at deyapsiz, san'atga qiziqaman deyapsiz-ku o'zingiz kuzatish uchun ham. Hech san'atkor bo'lish bir hamma bolaligida qo'shiqchi bo'laman, yoki aktrisa bo'laman deb xayol suradi-yu, sizda ham bo'lganmi shunaqa narsa? Ha, bo'lgan, endi yosh bo'lganmiz, kichkina paytimiz bo'lgan, bunaqa narsalar hammada ham o'tsa kerak. Oldingi o'sha intervyuingizni kuzatganimda uy ishlariga ham yaxshiman deb ketgan ekansiz. Ha, shunday. Masalan, qaysi jihatlardan? Ko'pchilik o'ylaydi, sportchi qizlar hech narsani bilmaydi, to'g'ri, besh qo'l barobar emas, baribir kimdir bilar, kimdir bilmas. Endi biz baribir doimiy mashg'ulot jarayonlarida, safarlarda shunday bo'lsa ham, o'zim ovqat qilish juda ham yaxshi ko'raman. Pazandaman desa ham bo'laveradi. Bu reklama ketdi, kichkinagina. Ovqat qilishni yaxshi ko'raman. O'zim ko'p sabzavotlar, salatlar, ovqatlar qilishni yaxshi ko'raman. Shuning uchun doim harakatdamiz. Kelajakka tayyorgarlik. Boks aynan qiz bolaga nima bera oladi? Qiz bolaga juda ham ko'p narsa beradi. Endi o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, odam o'ziga nisbatan uverin bo'ladi, kuchini his qiladi. Boshqa moddiy tomonlama aytadigan bo'lsak ham,
o'qishga kiradi, litsenziya bilan o'qishga kiradi, ishga kiradi. И jismoniy jihatdan ham kuchli bo'ladi. Ma'naviy jihatdan ham juda ham yetuk bo'lib ulg'ayadi. O'zini himoya qilishda. Mana ishga kiradi deyapsiz-ku, ko'pchilik o'sha sportga berayotganda keyin qayerda ishlaydi degan savol tug'iladi-da. Men boksda masalan qayerda ishlash mumkin? Boks harbiy sohada ishlash mumkin. Harbiy sohaga har doim sportchilar kerak. Shuning uchun ko'p 99% sportchilar ko'pchilik harbiy sohada ishlashadi. Ana Milliy gvardiya. Milliy gvardiya. Masalan, boksda avval o'sha olimpiya va paralimpiya yoki o'zini viloyatidan kelishadi. Har xil murabbiylar almashtirishadi. A boshqa sport turlarida masalan, taekwondoda bitta sportchini boshdan oxirigacha bitta murabbiy olib borish mumkin-da. Sizlarda qanaqa murabbiy almashtirish jarayonlari? Bizda murabbiy almashtirish jarayoni hammada har xil. Meni trenerim Ilshod Rasulov, undan oldin Dilmurod Azizovich birinchi shkolani bergan. Ilshod Rasulov shu darajaga yetishishimga juda katta hissasi bor. Ilshod Rasulovni hamma tanisa kerak. Juda ko'p qari Osiyo chempioni, jahon chempioni. Olimpiadada albatta bekordan bekorga ayollar terma jamoasi bosh murabbiy emas. Shunday trenerim Ilshod Rasulovligidan faxrlanaman. Shu darajaga yetishishimda ham eng katta hissasi ustozim. Chunki kerakli payti qattiq qo'l, kerakli payti mehribon, psixologik yordam ham beradi har tomonlama. Bizni yuksalishimiz uchun nima kerak bo'lsa, qo'ldan kelgan barcha imkoniyatni qiladi. Mana aytibsiz, qo'ldan kelgancha hamma imkoniyatni qiladi va shunaqa holatlar ham bo'lganmi, ustozingiz qattiq urishib yoki qattiq dakki berib qo'yganda? Albatta, bunday holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Xafa bo'lib gaplashmay, mashg'ulotlarga chiqmay, arab demas. Men ustozimdan xafa bo'lmayman, chunki ustozim nima qilsa, meni o'ylab, kelajagimizni o'ylab yutuqlarimizni o'ylab qilamda. Shuning uchun ursalar ham ozgina xafa bo'lishi mumkin, lekin ushtaba bilamanki, biz yaxshi bo'lishimiz uchun urishadi. Aynan mana shu darajada boshqa sport turlariga qaraganda boksni yaxshi darajada rivojlanib borayotganiga sabablar keltira olasizmi? To'g'ri, sizlarda qattiq intizom, tartib juda ham qattiq ishlanadi va o'sha boks federatsiyasining harakatlari ham bu yerda o'rinli. Bundan tashqari yana nimani ta'kidlab ayta olasizki, mana shuning uchun biz shu darajada yaxshi rivojlanyapmiz? Avvalambor prezidentimiz bizga qilgan e'tiborlari, masalan, karantin paytlari ham даже bizga uyda shug'ullanishimiz uchun sport anjomlari jo'natgan, Olimpiyik komitet qolaversa boks federatsiyamiz bizni shug'ullanishimiz uchun barcha imkoniyatni yaratib beradi. И тренерский состав ham juda ham kuchli, trenerlarimiz juda ham yetuk trenerlardan. Qizlarni treneri ham, o'g'il bolalarni bosh treneri ham. Shuning uchun har doim disiplina bo'ladi bizda, disiplina qattiq olinadi. Trenerlarimiz qattiq qo'l. Shuning uchun menimcha o'sish katta bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ham bizda avval qizlarda boks uncha rivojlanmagan edi. Hozir xotin-qizlarga prezidentimizning xotin-qizlarga qiladigan e'tiborlari juda ham katta. Shuning uchun nafaqat boksda, boshqa sport turlarida ham ayollarimiz ancha natijalar qilmoqda. Raqiblaringizni kuzatib borasizmi? Raqiblarimni kuzatib boraman. Endi hozir tim bo'ladi. Yosh kilogramm vazn toifasidagi boshqa terma jamoalar. Har doim ham kuzatmayman. Shu musobaqa oldi saperniklarimni kuzataman. Undan oldin faqat fikr xayolim o'zimga qaratiladi. Mashg'ulotlar, disiplina ko'proq o'zimga qarataman. Shunaqa yangi vaziyat bo'lganmi? Siz jangni o'zimniki qildim, yutdim deb o'ylagansiz, lekin boshqacha bo'lib chiqqan vaziyat. Shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Sportda bunaqa ko'p uchrab turadi. Serbiyada bo'lgan, finalda serbiyalik raqibimni yutdim deb o'yladim, yutdim deb o'yladim, lekin uni qo'lini ko'tarishdi. Keyin ustozim hamayli qo'yavergan. U qayerdan? Serbiyalik edi, serbiyalik bo'lgani uchundir balki. Mezbon davlat vakili bo'lgani uchundir balki. Demak, bu yaqqol adolatsizlik.
Balkim. Lekin qaysi sportchidan o'sha adolatlikka uchraganmisiz deb so'rashsa, yo'q deb javob berib turishadi. Yo'q, bizda bo'lgan. Shu oddiy vaziyat ham aslida bu yonbosi adolatsizlik kirib ketadi va bir mezbon davlat faktori rol o'ynaydi albatta. O'sha o'tgan yili mart oyida 2023-yilda juda ham bir shov-shuvli voqealar bo'lib ketgan jahon chempionati boks bo'yicha kattalar o'rtasida jahon chempionatida chorak finalda adashmasam, chorak finalda biz ham o'sha paytda bu yerdan xabarlarni o'qib kuzatib borganmiz va bu xabarni eshitib to'g'risi shokka tushib qolgan hamma. Nahotki boks federatsiyasi, umuman xalqaro boks federatsiyasi o'sha jahon chempionatini tashkillashtirayotgan tashkilotlar umuman qonun qoida qayerga qarayapti deb hayron qolganmiz. Ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan mutaxassislar, jurnalistlar tomonidan o'sha voqeani batafsil aytib berasiz. Jahon chempionati Indiyada Dehli shahrida bo'lib o'tganda chorak finalda aljeriyalik qiz yigit bilan zamon o'ladi. Yigit bilan ishladim. U keyinchalik tekshiruvga qaraganda o'g'il bola bo'lib chiqdi. O'g'il bola ekan, keyin sifilaksiya qilib tashlashdi uni. Hozir lekin u olimpiadaga litsenziya oldi u bola. Hozir Amerika butun jahon boks federatsiyasidan ruxsat berilgan. Immunoy hujjati bo'lsa, hujjat qilingan bo'lsa, mumkin deb. U hozir olimpiadada ham duch kelib qolishi mumkin. Duch kelsa alam olaman deb qo'ying. Ha, ko'ramiz. Endi bu o'g'il bola. Endi nima deysiz endi? Siz o'sha ruxsat berilibdi, litsenziya oldi, u ham raqiblarimdan biri. Endi shunga qarab tayyorgarlik ko'ramiz. Siz o'sha paytda jangda shuni sezmaganmisiz, Babur zarbalaridan yoki o'zini tutishidanmi? Yo'q, men masalan, Babur qiz bola bilan o'g'il bola farq qiladi-yu jang uslubida. Boksda ko'pchilik qizlar o'g'il bolashib ketgan. O'zimizda masuf, chet elda juda ham ko'p. Men unchalik e'tibor bermagandim, lekin juda ham o'g'il bolaga o'xshardi. Muskullari, endi turish-yurishlari ham o'g'il bolaga o'xshardi, lekin endi ancha paytdan beri u bokschi, qizlar anosida, jamoasida musobaqalarida anchadan beri tushadi. Biz unga sомнение qilmagan edik. Keyin haqiqatni bilsak, o'g'il bola ekan. O'sha paytda qanaqa holatga tushgansiz, masalan, ayb bo'ldi, yutqazdingiz, tugadi siz uchun chempionat, lekin ketishlarga ozgina qolganda shu taqdirlash marosimi siz bronza medaliga chiqyapsiz. Qanaqa taassurot kechgan? Birinchi unchalik ishonmadim. Aytdimki, medal olguncha ishonmayman dedim. Unaqa narsalar ko'p bo'ladi dedim. Keyin medalni oldim, medalni qo'lga kiritdim. Agar balkim u o'g'il bola bilan tushmaganimda, balkim finalgacha chiqardim, balkim chempion bo'lardim. Endi taqdir ekan, nima deysiz endi? Buncha ishonmadim. O'g'il bola deganda unchalik ham hayron qolmadim, chunki juda ham o'g'il bolaga o'xshardi. Lekin o'g'il bola deb o'ylamagandim. Lekin unchalik hayron qolmadim. Vaziyatga to'g'ri qarab, to'g'ri baholab, yana o'zim yo'limda davom etdim. O'shanda aynan medal taqib tushgan suratlaringizga qaraganimda ko'zlaringiz ko'kargan. Mana shu, ya'ni o'g'il bola bilan boksga tushib qolishi mumkin bo'lgan vaziyatda har ehtimolga qarshi turib mashg'ulot jarayonlarida, ya'ni terma jamoa tarkibida mashg'ulot jarayonlarida o'tayotganlaringda ana o'g'il bolalar bilan sparringlar bo'lib turadimi? Albatta, bizda ko'p bo'ladi. Bolalar bilan ishlaymiz ko'p. Ko'p ishlaymiz. Bolalar bizga yordam berishadi. Biz Rossiya jamoa bilan ham ko'p o'quv yig'i mashg'ulotlarini birga o'tkazamiz. Tajriba almashish uchun. Biz ko'p ishlaymiz, bolalar bilan ko'p ishlaymiz. Sparringlar ishlaymiz, paralar turamiz. Ko'p ishlaymiz. Aynan o'zbek boksda kimga ko'proq simpatiya bildirasiz? Men Murodjon Ahmadaliyev boksi juda ham yoqadi. Isroil Madrimov. Bittasini tanlang desamchi? Isroil Madrimovni boksi yoqadi, Murodjon Ahmadaliyevni yoqadi. Keyin o'zim ustozimga ham muxlis bo'lganman, Ishvat Rasulovni. Mana muxlis bo'lganman deyapsiz-ku, shu kichkinaligingizda muxlis bo'lganmisiz yo aynan bu yoqqa kelgandan keyin? Yo'q.
avval Bahodir Jalolov, Murojon Ahmadaliyev tillarda oldin Ilshod Rasulov bo'lganda, Yulduz. Yulduz deydi meni mashhurlarimiz. O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib o'sha paytda televizorlarda ko'p chiqardi. Uydagilarimiz ham havas qilib balet qilishardi. Manada bolaligingizda o'sha havas qilgan, muxlislik qilgan odamingizni hozirda shogirdisiz. Bu qanaqa kechimmi, qanaqa baxt? Juda ham baxt desa ham bo'ladi. O'sha paytda o'ylaganmisiz shu insonni qo'lida? Yo'q, o'ylamagandim. Lekin xohlardim, orzu qilardim. 2016 yil olimpiadani juda ano bilan nima deydi, ishtiyoq bilan kuzatganman, ayniqsa boksni. O'sha paytda bokschilarimiz juda ham ko'p medallarga sazovor bo'lishgan. O'sha paytda rosa xursand bo'lib oltin medal olganlarida ular yig'lab olganlarida biz ham oilaviy o'tirib yig'lab ko'rib tomosha qilganmiz. O'shanda orzu qilgandim, niyat qilgandim. Endi bilmasdim lekin shu darajaga yetib kelaman deb. Avvalo Alloh shu yergacha yetkazdi. Xudoga shukr. Shu yergacha yetib keldik. Endi bu yog'iga ham qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Olimpiadaga mana yo'llamani qo'lga kiritdingiz yaqinda. Bu juda ham hayajonli, juda katta muvaffaqiyat karyeringizdagi. Endi undagi olimpiadaga albatta maqsad bu oltin medal yutish uchun, sovrindor bo'lish uchun boriladi. Buning uchun nimalar aynan mashg'ulotdan tashqari, ya'ni nimalar o'zingizda nimalar ustida ishlayapsiz? Birinchi o'rinda litsenziya olish oson bo'lmadi juda ham. Birinchi etap, ikkinchi etap, oxirgi etapda litsenziyani qo'lga kiritdim. 4 ta bo'y, 4 ta jang, 4 ta jang. Finalda juda ham hayajon bo'ldi, hayajon bosdi. Litsenziya uchun urushyapmiz trenerlarimda ham mas'uliyatlar bilan chiqib, finalda yutib birinchi o'rinda oldim. Juda ham xursand bo'lib baqirib yubordim. Ana xursandchilikdan. Endi hozir oldindagi maqsad shu olimpiada. Olimpiadada medallarni qo'lga kiritish, oltin medalni yurtimiz bayrog'ini ko'tarib, madhiyamizni yangratish har bir sportchini orzusi. Biz ham shuning uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bu uchun boya aytganingizdek, faqatgina trenovka emas, aqliy jihatdan ham o'zini ustida ishlash ham kerak. Ustozim aytadi, ko'p kitob o'qigin deydi. Men o'zim ham kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Ko'p kitob o'qiyman. 3-4 ta olamanda bir oy davomida o'qib yuraman. Kitob o'qish. Masalan, qaysi janrdagi kitoblarni o'qishyapsiz? Menga asarlar yoqadi. Asar o'qish yoqadi. Kimniki? Chet el yoki o'zbek? Chet el farqi yo'q. Qiziqarli bo'lsa deyman. Qiziqarli bo'lsa, kirishib ketib o'qigisi kelsa, yana o'qigisi, o'qigisi keladi-yu. Shunaqa kitoblar yoqadi. Keyin menga kitob o'qishga tavsiya qiling desam, qaysi kitob tavsiya qilgan bo'lasiz? Endi sizning xarakteristikangizdan kelib chiqib ketishni bilmayman-da, to'g'risi. Eng yaxshi ko'rgan kitobingiz bo'ladi-ku, mana shu hayot uchun juda ham o'zimni topdim. Yo'q, unaqasi yo'q hali. Eng yaxshi ko'rgan kitoblarim, eng zo'r deb aytadigan kitob yo'q hali. O'qishni davom ettiryapman. Lekin kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Olimpiadada oltin medal olganimdan keyin nima bo'ladi deysiz? Turmushga chiqaman. Turmushga chiqadilar, ya'ni endi baribir oila, farzand, ayol kishi uchun, qiz bola uchun bilasiz, baribir birinchi o'rinda sport hozirchalik, keyin oila qurish niyatim bor. Bormi variantlar? Hozirchalik yo'q. Variantlar yo'q. Hozir hamma e'tiborim, hamma diqqat e'tiborim faqat olimpiadaga qaratilgan. O'zingizda qarindoshlar yoki mahalladoshlarda baribir siz bilishadi, bokschi, Osiyoda jahon chempion sovrindori. Sizga havas qilib shu sportga qiziqadiganlar bormi? Ha, juda ham ko'p. Meni oilam, mahalla hamma menga balet qilishadi. Ko'pchilik o'ylaydi, qiz bolaga kerak emas boks, qiz bolaga unaqa bunaqa. Yo'q. Bizda hammaligi balet qilishadi, xursand bo'lib tomosha qilib, hech qaysi bo'yimni qoldirishmaydi. Borsam o'zimga aytib beradi, daje nima bo'lgan, nima qilgan, qayerda noto'g'ri ishlaganman. Hammaligi balet qilishib, balet qilishadi, omad tilashadi.
ular juda ham xursand. Ko'pchilik havas qilishadi, aytganingizdek, ko'pchilik havas qilib o'g'lini, qizlarini sportga beradi. O'shanda Babur sizdan ko'rib shu narsalarni olgandan keyin Babur o'zingizda ham g'urur bilan iftixor tuyg'usi uyg'onib, faqat omad tilab qolaman hammaga. O'zingizda kelajakda farzandlaringizni ham sportga, qaysi sport turlariga berish niyatingiz bormi? Ha, niyatim bor. Aynan boksga bormi? Hali o'ylab ko'rmadim. To'g'risini aytsam, hali o'ylab ko'rmadim. Vaziyatga qaraymiz. Birinchi o'rinda farzandimdan so'rayman. Qaysi sport yoqadi senga? Qaysi sportga borging kelyapti? Qaysiga qiziqasan? Buzini qiziqtirishlariga birinchi navbatda e'tibor beraman. Albatta, endi siz olimpiadada xudo xohlasa yutib oltin medal bilan qaytganingizdan keyin kelajakda farzandlaringiz ham albatta boks tanlaydi. Onasi bokschi, olimpiada chempioni bo'la turib boshqa sport turini o'ylab o'tirmasa kerak. Balkim. Sizni qaysidir sportchiga o'xshatishganmi hayotingizda? Yo'q, o'xshatishmagan. Gimnastikachiga o'xshatishadi. Bokschiga emas, gimnastikachiga o'xshatadi. Ko'pchilik sportchiga. Qaysini gimnastikachiga? Endi gimnastikachiga o'xshaysan deydilar, bokschiga o'xshamaysan, chiroylisan deydilar. Shunda qisam bo'lib ketasiz. Gimnastikani tanlamagan ekanman. Yo'q, yo'q, xursand bo'laman. Aytishadi, boksda ham shunday chiroyli qizlar bor ekan. Aytishadi, xursand bo'laman. O'zi mana qarang-da, boksda Babur jang bo'ladi. Har xil zarbalar shu Babur qiz bolaga ta'sir qiladi-ku. Shunga qanaqa qaraysiz? Endi bizda har doim shlem bo'ladi, shlem qo'shib keladi, pirchitkada ishlaymiz. Juda ham bunaqa katta xavfli tomonlari yo'q. Endi sportchilarda har doim travma bo'ladi baribir mashg'ulot jarayonlarida. U keyinchalik baribir davolasa bo'ladi. O'sha chiroyga, go'zallikka baribir ta'sir qiladi-ku, o'shani oldini olish yo'llari bormi? Yo'q, ta'sir qilmaydi. Yo'q, ta'sir qilmaydi. Mana ta'sir qilmaganim. Sizga ta'sir qilmasdi, demak. Ну, baribir bizda treningkalar jarayon og'ir bo'ladi. Ikki mahal treningka, ertalab, kech payt. Charchaysiz, o'zingizga qaragingizga qarashga vaqt bo'lmaydi. Ну, vaqt bo'lganda dam olish kerak. Vaqt bo'lganda dam olish kerak. Shu treningkadan tashqarida dam olgan paytlarimiz o'zimizga qaraymiz. Qarang, mana hozir boksdasiz. Bokschi bo'lmaganingizda, aynan boksni tanlamaganingizda qaysi sohada bo'lgan bo'lardingiz? O'qituvchi bo'lardim. Nimaga aynan oilada o'qituvchi? Onam o'qituvchi, onam o'qituvchilar. Onamga juda ham havas qilardim. И o'zim ham yoshligimdan maktabda yaxshi o'qirganman. Maktabda yaxshi o'qirdim. Keyin men ham o'qituvchi bo'laman deb o'ylardim. Geografiya o'qituvchisi bo'laman derdim. Geografiya o'qituvchisi bo'laman derdim, lekin sportga juda ham yaxshi edim. Sportga ko'proq qiziqardim. Baribir taqdir ekan, mana shu yergacha yetib keldik. Mana geografiyaga qiziqaman deyapsiz-ku, qaysi davlatlarga ko'proq borish xohlaysiz? Menda o'zi bormagan davlatim qolmadi shekilli, faqat Amerikaga bormadik hali. Ha, mayli, o'sha borgan davlatlaringiz orasida qaysi sizga ko'proq yoqqan? O'shani aytingchi. Menga Turkiya yoqadi, Turkiya yoqadi, Tailand. Dam oladigan joylari chiroyli. Dubay ham chiroyli, lekin juda ham issiq. Shu musulmon davlatlardan Turkiya davlatlari yoqadi. Ovqatlari ham yaxshi. Mana shu uchta aytib o'tgan davlatingiz orasida bittasida umrbod yashash yo'q, mayli. Umrbod demayman, umrbod desam O'zbekiston davlatingiz kerak. Yashash uchun bittasini tanla deyilganda qaysini tanlagan bo'lardingiz? Turkiyani tanlagan bo'lardim. Chunki bizga juda ham yaqin. Ovqatlari halol, chunki boshqa davlatlarda biz borganimizda juda ham ovqatlanishga juda ham qiynalamiz. Har xil qutqumsiqlar yeydi bilasizmi Tailandda? Tailandda har xil ovqatlar juda ham qiynalamiz, hidi bor. Xullas, chetga borganimizda, musobaqaga borganimizda juda ham qiynalamiz. O'zimizdan go'sht mahsulotlari olib ketamiz, qazi, shunaqa. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo hushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim.
Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Mana shu boksdagi, sportdagi eng yaqin do'stingiz kim? Ustozim. Eng yaqin do'stingiz? Ustozim. Ustozim. Do'stlar. Yo, do'stim emas, endi do'st sifatida ham juda yaxshi maslahatlar beradilar. Kimni o'zingiz uchun boksdagi haqiqiy namuna deb bilasiz? Haqiqiy namuna? Hamma narsani mana shu odamdan o'rganish mumkin deb bilasiz. Menga ko'p narsani ustozim o'rgatadi. И boshqa sportchilardan ham keraklisini olaman o'zimga. Keraklisini olaman. Demak, murabbiy va bir shogird. Murabbiyim to'g'ri yo'l ko'rsatadi, ko'p menga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Chet elda masalan juda ham ko'p mashhur bokschilar bor-ku. O'shalardan o'zingizga kumir bormi? Olganmisiz? Bor, bor. Endi men naqaja kumirlik qilmayman-u, undagi kerakli bo'lgan narsalarni olishga harakat qilaman. Kerakli qilib jondan shijoat bilan. Yo'q, unaqasi yo'q, unaqasi yo'q. Lekin havas qilaman qilgan natijalariga. O'zimga keraklisini olib. Keraksizni qoldirib. O'zingiz haqingizda eshitgan g'alati? Yo'q. Yo'q. Eshitmaganman. Eshitmagansiz. Faqat yaxshi mishmishlarni eshitganman. Masalan. Nima endi, chiroyli qiz boksda nima qilyapti? Demak, unaqa taklifdan ko'p eshitgansiz. Boksda olgan eng og'ir jarohatingiz bormi? Eng og'ir jarohatim? Yo'q, unaqa katta jarohat olmaganman. Lekin travmalar bor. Travmalar bor. Mana shu travma olganingizda eng ko'p qancha muddatga qolib ketgansiz? 10 kun bandisida yotganman. Musobaqa oldi, travmam tufayli shifoxonaga yotishga majbur bo'lganman. Musobaqadan ham qolib ketganman. Qaysi musobaqa edi o'sha? Bolgariyada o'tkaziladigan katta judayam katta turnir edi, juda ham muhim bo'lgan. Shu 2-1 yil ichida emasmidi shu musobaqa yo? Yo'q, ancha oldin. Ancha oldin. 1 yil oldin. U musobaqa har yili o'tkaziladi. Har yili o'tkaziladi. Shu travmam tufayli musobaqa oldi. Juda ham qiyin bo'lgan o'sha vaziyat men uchun juda ham qiyin bo'lgan. Musobaqaga tayyorlanib turgan paytimiz travmam tufayli musobaqadan qolib shifoxonada yotib qolganman 10 kun. Mana shunday har xil vaziyatlar, favqulodda vaziyatlar uchun chora albatta bo'lishi kerak. Va bizni boks ayollar boks terma jamoasida shunga qarshi shunday vaziyatlarga qarshi tura oladigan kuch kerak. Buning uchun har bitta vaznga ikkitadan, uchtadan sportchi tayyor. Bizda bor, rezervlar bormi shu? Rezervlar har doim bor, har doim bo'lgan. Treninglarimiz narsaga juda qattiq qarashadi. Hammasi nazoratda. O'sha rezervda turgan sportchilar, masalan, asosiy sportchini o'rniga borganda natija ko'rsata oladimi? Qanchalik natija ko'rsatadi? Endi uni bilmadim. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Unga bir narsa deb javob bera olmayman. Endi odam o'ziga bog'liq, tayyorgarligiga bog'liq, nastroyiga bog'liq. Mana har bitta sportchida u yakka kurashlar bo'lsin yoki jamoaviy bo'lsin, bitta o'yini bo'ladi yoki bitta jangi bo'ladi. Shu jangidan keyin o'zini ko'rsatgan bo'ladi, mashhur bo'lgan bo'ladi, haqiqiy yoki asosiy tarkibda bo'lmasa, asosiy tarkibga kirgan bo'ladi. Sizda shunaqa jang bo'lganmi? Va o'sha qaysi jang? Bizga 2020 Olimpiadasi litsenziyali o'yin uchun sparring bo'lib o'tgan. O'sha paytda sportiy komanda dedim. O'sha paytda yana bitta raqib bor edi. Vesimizda ikkita edi. Agar kim yutsa, Olimpiadaga litsenziyali musobaqaga borardi. O'sha payt shu federatsiyamizda sparring bo'lib o'tgan. O'shanda yutib chiqib, Olimpiada litsenziyasiga ishtirok etish uchun ketganman. Va unda nima bo'lgan yakunda? 2020 yil Olimpiada litsenziyasi uchun Erdaniyada bo'lib o'tgan musobaqada yutqizib qo'yganman. Litsenziya ololmaganman. Mana oradan 4 yil o'tib, litsenziyani qo'lga kiritdim. Bu men uchun juda ham katta baxt. Va boksda sizga berilgan eng birinchi mukofot
Eng birinchi. Qachon, qayerda? Qaysi musobaqa uchun? Eng birinchi mukofot Birlashgan Arab Amirliklarida o'tkazilgan Osiyo chempionatida 2-chi o'rinni qo'lga kiritganman. O'shanda birinchi nima dedi? Ayta olasizmi qancha summa bo'lgan? Yo'q. Aytib ko'ring. Babur u yashirilmaydi-ku, menda ommaviy axborot vositalarida ko'rsatilgan. Uni yashirish hojati yo'q men. Oylik so'ramayman-ku. $5,000 qo'yilgan AIB tashkilot tomonidan. $5,000. Birinchi o'ringa $10,000, ikkinchi o'ringa $5,000 bo'lgan. $5,000 olganman. Nima qilyapsiz? Oilamga berganman, ota-onamga. O'zimga o'zimga ishlatganman ota-onamga. Shunda ba'zi qiyin vaziyatda odam tashlab ketmoqchi bo'ladi. Bo'ldi, ko'zim yetmaydi u yog'iga deydi. Mana bunaqa prizlar, mukofotlar olingandan keyin yanada o'sha motivatsiyasi oshib, yanada davom ettirgisi, kuchaytirgan o'zini bundanda yuqori cho'qqilarga olib chiqishi keladi-da. Sizda qanaqa taassurotlar bo'ladi mana shu vaqtda? Bizda qiyin vaziyatlar ham bo'lgan va qiynalgan, charchagan paytlaringiz, musobaqalarda yutqizib qo'ygan paytlaringizda, endi boks chiqmaydi, tashlayman degan paytlar ham bo'lgan. Bu hammada bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hamma sportchida qiynalgan paytda, juda qiynalib ketgan paytda shu fikrlar ham kelishi mumkin. Lekin yutganingizdan keyin naqa e'tibor, motivatsiya bo'lgandan keyin yana ham ishlagingiz keladi, yana ham yutgingiz keladi, yana ham harakat qilgingiz keladi. Конечно, albatta qancha gulga, masalan, nima deydi, ekinga deydimi, qancha gulga qancha e'tibor qilsangiz, shuncha chiroyli bo'lib ochiladi. Kitob ko'p o'qishingiz qilindi. Isbotladingiz. Lekin men bu kitob tavsiya qilmadingiz. Balki sovg'a qilishdan qo'rqdingizmi? Yo'q. O'z kitoblaringiz Yangiobodda turadimi yo uyingizdan? Yangiobodda turadi, o'zim bilan ko'p yuradi. Har bir o'qigan kitoblarimni yig'ib qo'yaman. Kelajakda farzandlarimga ko'rsataman mana. Mana shu kitoblarni sizlar ham o'qib ko'ringlar mana. Parij Olimpiadasida Xudo xohlasa yutib oltin medalni olib kelsangiz va undan keyingi maqsadlar qayergacha bo'ladi? Xudo xohlasa, Olimpiadaga borib oltin medalni olib kelsak, bizda Osiyo chempionati bor, jahon chempionati bor. Davom etib ketaveramiz keyingi jahon Olimpiadasiga. Ko'ramiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Ko'ramiz. Vaziyatga qaraymiz. Sizdan keyin mana yosh yetishib chiqayotgan bokschi qizlar yoki boksga qiziqadigan yosh qizlar unga qanaqa tavsiyalar bera olasiz? Haqiqatdan o'zini professional ustasi bo'lish yo'lida yoki qiyinchilik payti, og'ir paytlarda birdan tashlab ketib qolmasligi uchun? Men tavsiya qilardimki, ko'proq kitob o'qinglar. Kitob o'qinglar, ko'proq o'zingizlarni ustingizda ishlanglar, mehnat qilinglar, qiyinchilik kelganda chidanglar. Mehnat, disiplina. Mehnat baribir o'zini oqlaydi, qiyin vaziyatlarda ham, yutqizib qo'ygan paytingizda ham, har qanday vaziyatda kuch topib, baribir g'alabaga intilinglar, albatta erishasizlar.